Endi do'stlar, sog'in sigirlarni so'raganlar uchun sog'in sigirlarni narxlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bu narsa. Sog'in sigirlar juda ko'p. Birinchidan hozir qulaylarni arzonlardan boshlab to qimmatlarigacha narxlarini tanishtirib o'tib ketamiz. Buning uchun kanalimizni yangi bo'lib kuzatayotgan bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosasiz va videolarga like bosishni ham unutmaysiz do'stlar. Biz mana boshladik. Xo'sh, mana sigirlarni ko'rsatib boshladik ma'lumotlar bilan. Kal sigirimiz hozirda savdo bo'lyapti. Ma'lumotlari ikkinchi tug'ishi ekan. Suti nechta bor? Suti 10 ta bor. 10 ta suti bor deb aytishyapti akalarimiz. Mana savdo bo'lib turibdi, realni savdosi. Qancha qilyapsiz? 8 million 200 ming so'm. Bolasi o'kschami? Urg'ochi ekan bolasi, mana bolasi 8 million 200 ming so'm hozirda. Mana shu kal sigirimizda so'rashyapti. 8 million 200 ga mana shu kal sigir berilmadi. Juda yaxshi narx bo'lgandi. Bozorda tug'gan sigir juda ko'p do'stlar. Mana 5 million 200 ga qisir sigir olindi. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Sotilganlarni ham harakat qilyapmiz ko'proq olishga. Bir tug'gan, birinchi tug'gan sigirlardan ko'rsatib boshladik. Mana bu sigirimiz birinchi bolasi. O'ksa? O'ksa ekan, suti nechta bor? 2 litr 4 litr Umid Rashidov 4 litrgacha suti bor. Mana sigirimizni ham o'z narxlarini aytib o'tib ketamiz. Mana yosh sigirlarda mana birinchi tug'ishi, endi oldi to qitig'i o'lguncha salgina jinnilik qiladi. Qancha baho qo'yilyapti? Savdosi qancha bo'ldi? 85-86 savdosi bo'lib turibdi. Qancha bo'lsa berasiz? Yes, 9 dan baland bo'lsa sotiladi deb aytishyapti akalarimiz. Telefon raqam bermaysizmi? Telefon raqam berilmaydimi? Telefon raqam berilmaydi. Bozorda o'zida sotiladi. Zang mol bozoriga kelasiz. Xo'sh, mana bu sigirimiz ham 3-chi bolasi ekan. Bolasi? O'kischa necha kunlik bo'ldi? 2 kunlik mana bolasi o'kischa ekan. Nechta suti bor ekan sigirimizda? 10 litrgacha suti bor deb aytishyapti akalarimiz. Qayer sigiri? Muzrobotda. O'zimizda Muzroboddan ekan. Mana shu sigir. Qancha baho qo'yilyapti? Savdosi qancha bo'lyapti? 10.5 savdosi bo'lyapti, bermayapti. Baland bo'lsa 11 dan baland sotiladi. Mana 3-chi tug'gan sigir. Nechi bo'lsa bo'ladi? 10.5 deb aytishyapti akalar, bilmadim. Mana yosh sigirlardan sizni ko'rsatib boshladik. 2-chi bolasi ekan. Bolasi urg'ochimi? Mana bolasi urg'ochi. Yosh sigirlardan mana tishlarini ko'rishyapti. Nechta suti bor ekan? 10 litr bor, ha? Yaxshi tamog'iga qarasa 10 litr suti bor mana sigirimizda. 10.5 million so'mga berilmayapti mana sigir. Orqa tomonlardan ham ko'rsatamiz, yosh sigir ekan. 10.5 millionga berilmayapti. Qancha baho qo'yapsiz? 10.5 dan balandmi, 11 danmi? 10.5 ga berilmayapti. Qancha? 15 million. 15 million so'm baho qo'yilayotgan ekan mana. Qoldan hech qanday nimasi yo'q. Aka, hozir mana bak savdo qilyapti. Bu yerda lekin badani ham zo'r, yosh sigir ham ekan. Shuni ta'minlama. Qulay, endi uradigan bo'lsa uni 5 million bo'lsangiz ham foydasi yo'q-da. Mana yosh sigirlardan yana ko'rsatib boshladik. Birinchi bolasi ekan. Hozirda 10 million so'm so'rab turishdi savdosi. Suti nechta bor ekan? Aka, 7 ta, 8 ta. 7 ta, 8 ta suti bor deb aytishyapti akalarimiz. Tomog'iga qarasangiz, bundan ham ko'proq beradi. Endi xudo xolasa buyog'iga ko'katlar chiqib qolgan. To'sog'in sigirlarga tomog'iga qarasa juda zo'r. Yozda mana sut qatiq albatta kerak bo'ladi. Bolasi o'kchami? Qanchaga oldingiz, rais? 12 millionga mana kal sigir olindi. Zo'r mavlus chatta. Endi xudo xolasa yozda nima kerak? Sut qatiq kerak, albatta choloq qilib ichish kerak, boshqa qilish kerak. Shuning uchun bitta tug'gan sigir albatta har bir oilada bo'lsa juda qulay. Mana yana yosh sigirlardan ko'rsatib boshladik. Birinchi bolasi ekan sigirimizda. 9 million 700 ming so'm savdosi bo'lib turibdi bu sigirda. Bu ham qara, nechta suti bor? 2 mahalga 7 ta suti bor deb aytyapti ukamiz. 2 millionga shu qizim ketdi.
Mana yana sizlarga qulay yosh sigirlardan ko'proq ko'rsatamiz. Hozir endi keyingi videolar davomida yosh katta sigirlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu sigirimiz 10 ta suti bor deb aytyapti. Birinchi bolasi ekan, bolasi urg'ochi ekan. Bu sigirimizda sutlari mana yelinlarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz, yelinlari ham zakonni katta-katta ekan, bu kichik yelin emas. 13,5 million so'm hozirda buni savdosi bo'lib berilmayapti bu sigir ham. Ko'rsangiz, yosh sigirlardan ekan. Orqa tomonlardan ham ko'rsamiz. Sigirimiz va ustlarini ham ko'rsangiz, juda zo'r. Parodali sigirlardan usti mana. Orqa tomonlardan ko'rsatib o'tib ketyapmiz, juda zo'r. Bolasi mana oq sariq. Minasi alahi sigir. Aka qancha bo'lsa sotiladi? Qancha bo'lsa sotiladi? Telefon raqam berilmaydimi? Telefon raqam berilmaydi sigirga. Bozor ko'targan narxda ketadi. Sigirimiz 15 million lekin baho qo'yilyapti. Mana sizlarga zo'r sigirlardan Zang mol bozordagi zo'r sigirlardan ko'rsatib boshladik. Bu sigirimiz 3-chi bolasi, ha? 3-chi bolasi ekan. Yosh sigirlardan mana bo'ylari ham baland, chotki sigirlardan. Bolasi o'kichami? Urg'ochi ekan bolasi. Bolasi ham katta. Necha oylik bo'ldi? Oldiga tortingda. Birinchi kun, ikkinchi kun o'tib ketasiz. Mana ke. 2 kunlikmi? 4 kun bo'ldi. 4 kunlik. Mana 4 kunlik bolasi mana shuncha. Narxlariga kelsak 25 million so'm aytilyapti. Hozirda 17 million so'm savdo bo'ldi deb akalarimiz aytishyapti mana. Sigirimiz kichkina sigirimiz juda qulay orqa tomonlardan ham ko'rsatamiz yelinlari ham katta-katta sigir mana orqa tomonlardan ham aylantirib ko'rsatib o'tib ketamiz agarda til qanchaga oldingiz rais 10 millionga 10 million 800 ga ana u sigirimiz ketdi xullas mana bu sigirni hozir sizlarga telefon raqam berilsa albatta telefon raqamini ham qo'yamiz aka telefon raqam beriladimi ayting 93lik 220 88 55 raqamlar to'g'ri ya qayerda sigiri Jarqo'rg'onda sigiri ekan albatta murojaat qilasizlar qiziqqanlar juda zo'r sigir o'zimda ham havasim ketdi albatta buni olib bemalol suti nechta 20 tagacha bor tomog'iga zakonni qarash kerak endi ko'g'ot ko'p xudo xohlasa ko'g'otda to'ydirsangiz 20 ta 15 ta hech bo'lmasa 15 ta bersa ham bu ham zo'r mana bolasi 4 kunlik bolasi 4 kunlik bolasi mana shuncha bu xudo xohlasa 75 kilo malades tug'ilganda 75 kilo ekan mana shu buzog'imiz sigir ham o'zi katta ekan bolasi mana birinchi marta bozorda aytib o'tib ketyapmiz ma'lumotni 75 kilo tug'ildi mana shu bolasi xo'sh mana yana qulay sigirlardan ko'rsatib boshladik uchinchi bolasi ya uchinchi bolasi deb akalarimiz aytishyapti mana sigirimizni ham hozirda savdosi 10 million so'm aytilyapti 9 million so'm savdosi bo'lib turgan ekan suti nechta 6-5 litr suti bor mana shu sigirimizni ham telefon raqam beriladimi ayting telefon raqam qiziqqanlar uchun telefon raqam ayting agar bozorda mabodo sotilmay qolsa telefon orqali ham sotiladi internetdan ko'radi biron kishiga ma'qul kelsa narxlari telefon qilib gaplashib olinadi 93lik 179 96-90 qayerda sigiri o'rdakchilik bo'ston mahallasining sigirlari kimga kerak bo'lsa albatta murojaat qiling mana shu raqamlarga postoyanni ishlab turadi savdoyizni bersin mana 1 million 800 ga olingan sigir mana ke bolasi urg'ochi ekan hozir videoni o'rtasida ko'rsatib o'tgandik hozir mana endi yaqindan ko'rsatyapmiz nechinchi bolasi ekan ikkinchi bolasi Sherobodda moli mana 1 million 800 ga sotildi mana shu sigirimiz ham 11,5 million so'm hozirda savdosi bo'lib turibdi 88 ekan mana 3-chi bolasi ekan mana shu sigirimiz ham 8 million 800 ga ketdi sotilgan mollar mana
bir kanalda koyayım. Selamun aleyküm. Ha, Ümit. Alaylar bozdurdu. Gel yorun. Sağ olun. Ana obunachilarimiz ham bozorda ko'rib turibmiz. Mana xudo xolasa sotilgan mollarni ko'proq olishga harakat qilyapmiz. Mana shu ko'rib turgan sigiringiz ham sotildi 11 million 700 ga birinchi bolasi ekan. Bu simental ekanmi yo o'zimiz joydorimi? Joydor ha. Simental shulardan keyin tarqalganmi deyman. Simentalga o'xshab qoldi. Joydor sigir ekan. Mana. 11 milyon 700. Bu iki qanchaga olindi? 11 million 400 ga mana bunisi ham ketdi. Bu ham dadil sigirlardan ekan. Qulay sigirlardan ko'rsatib boshladik. Ha, bolasi nechinchi dedik? 3-chi, ha? 3-chi bolasi ekan. Suti nechta bor ekan? 10tadan ziyod suti bor mana sigirni orqa tomonlardan ham ko'rsamiz. Sigirimiz ham kattaroq sigirlardan hozir. Nasib bo'lsa kichikroqlarini, arzonroqlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. 15 million so'm hozirda baho qolyapti. 13 million so'm savdosi bo'ldi deb akalarimiz aytishyapti mana. 10tadan oshiq suti bor tomoniga qaralsa. Qulay sigirlardan bu ham. Nasib bo'lsa hozir arzonroqlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bizni kuzatishda davom etasiz. Albatta obuna bo'lmagan bo'lsangiz podpisa tugmasini va videolarga like bosishni ham unutmaysiz do'stlar. Aha. Savdosi 84, 83, 85 bo'lib turibdi. 85 gacha bo'lyapti, berilmayapti. Ikkinchi buzoq. Ikkinchi buzoq nechta suti bor ekan? Ertaga 6-7 suti bor. 6-7 litr mana ertaga 2 mahalga suti bor. Tamog'iga qarasangiz albatta juda undan ham ko'proq beradi. Mana buzoqchasi o'kichami? Urg'ochi ekan mana, bolasi urg'ochi ekan. Bozorda 85 gacha savdo bo'ldi mana. Endi sizlarga arzonroq qulay sigirlardan ham ko'rsatib boshlaymiz. Etap-metap hozir bo'g'oz sigirni ham video davomida ko'rsatib o'tib ketamiz. Harakat qilamiz hamma mollarni, obunachilarimiz so'ragan mollarni ko'rsatib o'tib ketishga. Telefon raqam berilmaydi-a? Telefon raqam berilmaydi, nasib bo'lsa bozorda sotiladi. Savdoingizni bersin aka. Mana mana sigirimiz ham sotildi. 7 million 600 ga sotilgan mollar bugun juda ko'p chiqardi. Bolasi o'kichami urg'ochimi? Urg'ochi bolasi. Urg'ochi ekan mana bolasi. Necha oylik ekan bu? 1.5 oy. Aytdim. 1.5 oylik deb aytishyapti akalarimiz. 7 million 600 ga. 4-chi bolasi ekan. Suti nechta ekan? Suti 10 litr tomog'iga qarasa suti bor. Mana. 5.5 ga mana shu o'kichcha ham sotildi. Necha oylik bu qiz? 20 kun qopti mana tug'ishiga. Sigirimiz mana ma'lumotlarini o'zi aytib o'tib ketamiz. Nechinchi qorin bu qiz ekan? 7.5 savdosi. 7.5 savdosi bo'ldi-a? Sizlar qancha deyapsizlar? 9 million. Nechinchi qorin bu qiz? Ikkinchi qorin bu qiz ekan. Assalomu alaykum. Zo'rsiz. Tinchmi? Ha, Kamol Dallol. Mana ikkinchi qorin bu qiz deb aytishyapti. 9 million. Mana akalarimiz Muzrobot Yangiot 3 bo'limda dallollardan. Molxonani qachon sem qilamiz? Molxonani. Qachon sem qilamiz? Bo'l telefon qilaman. Akalarimiz azaldan eski dallollardan mol bilan shug'ullanadi. Ko'p kishi taniydi akalarimizda. Ikkinchi qorin bug'o sigirlardan ko'rsatib boshladik. Mana 4 oylikmi? 4 oylik ekan. Qancha baho qo'yapti? Qancha baho qo'yapti? Baholik qilyapti. Yo'q, qancha baho qo'yapsiz? Baho-mi? 7 deb turibmiz. 7 deb turib savdosi. Ha? 6 million so'rashyapti. 5.5 6 mana 4 oylik bo'g'i sigirni so'rashyapti narxlarni orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tamiz. Bo'g'i sigirlarni ham qadar ko'rsatishga harakat qilamiz.
Mana ikinci qorin bug'oz sigirlardan yana ko'rsatib boshladik. 8 oylik bug'oz deb akalarimiz aytyapti. Bahosi qancha? 9 deyapti. 9 deyapti. Savdosi 7 so'rayapti. 7 million so'm bozor so'rayapti mana. Hozirda berilmayapti mana. 9 deyapti. 9 deyapti. 7 millionga mana sigir berilmayapti. Yuvosh sigirlardan ekan mana. Bemalol ko'rishingiz mumkin, juda yuvosh sigir. Telefon raqam berilmaydimi? Telefon raqam berilmaydı mı telefon rakam? Ayting. 99 lek. 249. 249. 17.03. Qayerda sigiri? Sherobod. Sherobod sigiri. Mana shu raqamlarga murojaat qilasizlar. Agar sizga mana shu sigir ma'qul kelgan bo'lsa albatta bemalol murojaat qilib so'rashingiz mumkin.